Assalomu alaykum. Hurmatli Yakuniy davlat attestatsiya komissiyasi raisi va a'zolari. Bugun men sizlarning e'tiboringizga byudjet tashkilotlaridan namunaviy aktivlar hisobini takomillashtirish mavzusidagi dissertatsiyamni taqdimotini namoyish qilmoqchiman. Demak, albatta dissertatsiyamni prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning e'tiborlari bilan boshlayman. Demak, hozirgi kunda bilamizki, byudjet tashkilotlarining namunaviy aktivlarini hisobini takomillashtirish bo'yicha bir qancha harakatlar olib borilmoqda. Xususan, prezidentimiz ham bu yerda o'zlari nutqlarida e'tirozlar keltirib o'tganlar. Demak, dissertatsiyani asosan 3 ta blokdan iborat. Birinchisi asosan namunaviy aktivlarning nazariyasiga asoslangan, ikkinchisi demak obyektim bo'yicha uning o'sha tahlillariga asoslangan, keyingisi o'sha takomillashtirish yo'llari aks ettirilgan. Birinchi bob, demak, nazariya qismi namunaviy aktivlar asosan demak 3 turga bo'linadi: asosiy vositalar, tovar moddiy zaxiralar va nomoddiy aktivlar. Asosiy vositalar bu demak byudjet tashkilotlarida 1 yildan ortiq xizmat ko'rsatadigan va o'zining moddiy shaklini saqlab qoladigan vositalar hisoblanadi. Demak, ularga nimalar kiradi? Demak, byudjet tashkilotlarining dunyoviy imtiyozlari, yer uchastka binolari, demak maxsus vositalar kiradi. Ularning ahamiyati, demak, tashkilotning kundalik faoliyatini ta'minlab beruvchi asosiy omil hisoblanadi. Demak, ular asosiy vositalar byudjet tashkilotini samaradorligini oshiradi. Keyingisi tovar moddiy zaxiralar. Bu byudjet tashkilotlarida foydalanish va iste'mol qilish muddati demak qisqa bo'lgan vositalar aktivlar hisoblanadi. Bularga asosan qog'ozlar, tibbiyot xo'jalik mollari, demak shular kabi kiradi. Ularning ahamiyati tashkilot faoliyatining uzluksizligini ta'minlaydi, mablag'larning maqsadli foydalanishini aks ettiradi. Demak, keyingisi nomoddiy aktivlar. Bularga asosan demak mualliflik huquqlari, goodwilllar, dasturiy ta'minotlar kabilar kiradi. Demak, ikkinchi bobim obyektim o'zbek milliy maqom san'at markazi hisoblanadi. Demak, asosiy o'zbek milliy maqom san'at markazini demak kuni bo'yicha o'zgarishlar kiritilgan. Bu yerda 2020-yilda 2024-yilga nisbatan olingan. 2024-yilda 2020-yilga nisbatan olinganda demak 30% oshgan ko'rsatmoqda. 2021-yilda esa 26% oshgan ko'rsatmoqda. Namunaviy aktivlar 22-yilda 21% oshishini ko'rsatmoqda. 23-yil 2024-yilga nisbatan 26% o'sish kuzatilgan. Keyingisi chiqimi bo'yicha o'zgarishlar kiritilgan. Bunda 20-yilda 38%ni kamayish kuzatilgan. 21-yilda 19%, 22-yilda 23-yilda 24% tashkil etadi. Keyin bu amortizatsiya hisobi. Bunda ham foizlarni keltirib o'tganman. Demak 20-yilda 41% tashkil etgan, 21-yilda 25%, 22-yilda 18%, 23-yilda 15% tashkil etgan. Uchinchi bobi namunaviy aktivlar hisobini takomillashtirish yo'llari. Bunda asosan integratsiyalashgan boshqaruv tizimini, masalan, ERP, ya'ni Enterprise Resource Planningni joriy etishni kiritdim. Bu asosan demak real vaqt rejimini va ma'lumotlar olishni, avtomatik hisoblar tizimini tuzish imkonini beradi. Bu hozirda bizda faqat hisob kuz va IFMID shaklida ishlangan, u ham to'liq ishlamas ekan. Ko'pchilik byudjet tashkilotlari birgalikda ishlasa, qotib nosozliklar olib kelarkan. Buni ERP shakli demak
ishlar ekan. Buxgalteriya moduli, moliya moduli, kadrlar moduli bo'lib ishlanar ekan, lekin hammasi bitta shu elektron tizimda jamlanar ekan. Bu asosan ma'lumotni tezda va real vaqt rejimida olishni ta'minlaydi. Keyingisi hisobotni standartlashtirish. Demak, masalan, budjet tashkilotlarida yagona tartib joriy etilishi izchilligini ta'minlaydi. Bu demak, keyingisi xodimlar malakasini oshirish. Bugungi kunda bilamizki, budjet tizimi 6 oylik schyotlar rejimiga o'tdi. Hali judayam xodimlarning malakasi yetarli darajada emas. Shuning uchun turli xil treninglar, malaka oshirish tadbirlari joriy etilishi kerak, seminarlar joriy etilishi kerak, texnologiyalar joriy etilishi kerak. Masalan, asosiy do'stlarga QR kodlar qo'yilib, bu QR kodlar orqali asosiy do'stlarga to'liq ma'lumot olishni takomillashtirish kerak. Ba'zi joylarda kiritilgan ekan, lekin hali takomillashtirilgan. Shuning uchun takomillashtirishimiz kerak. Keyin shuningdek, inventarizatsiyani samaradorligini oshirish uchun monitoringlar tashkil etilish kerak. Demak, tadqiqotning ilmiy yangiliklari, bu yerda 4 ta ilmiy yangilik qildim. Har birini izohlab tushuntirib beraman. Demak, birinchisi budjet tashkilotlarida noma'lum aktivlarning amortizatsiyasi, qayta baholanishi, chiqimga yig'ilishi va inventarizatsiyasini to'liq avtomatlashtirish. Hozirgi holati qanday? Hozirgi holatda ko'pgina budjet tashkilotlarida jarayonlar yarim avtomatlashtirilgan yoki demak qo'lda bajariladi. Bu esa ko'pgina xatolarga olib keladi. Ya'ni inson omili baribir xato qiladi inson. Shuning uchun buni avtomatlashtirishga kerak deb taklif bildirgan, yangilik qildim. Bu yangilik demak nima qiladi? Bu natijada resurslar aniq va ishonchli hisobga olinadi. Hisobotlar tez va ravon bo'ladi. Davlat shuningdek inson xatolar kamayadi. Shu bilan birga davlat nazorati kuchayadi. Keyingisi noma'lum aktivlarni raqamli boshqarish moduli. Hozirgi kunda budjet tashkilotlarida UZASPO2 tizim mavjud, lekin juda ham soddalashtirilgan, lekin unga qo'shimcha tizim joriy etish kerak, ya'ni narx modulini ishlab chiqish kerak. Bunga asosan noma'lum aktivlarida umumiy ma'lumotlar kiritish kerak. Bu orqali resurslar ustidan real nazorat olib boriladi. Hisobotlar boshqaruv qarorlari uchun tayyor tahlil qilish shart emas, ular tayyor tahlil asosida bo'ladi. Keyingisi buxgalteriya tizimida avtomatik sinxronlashuv bo'ladi. Keyingisi QR kodlar. Bu QR kodlar inventarizatsiya jarayonini yaxshilaydi. Shunaqa mobil ilovalar yaratish kerakki, QR kodlar har bir asosiy vositaga, ya'ni noma'lum aktivlarga QR kodlar berish kerak. QR kodni xohlagan mobil telefon orqali skaner qilinganda bu asosiy vositadan hammasi amortizatsiyasi, inventarizatsiyasi hammasi chiqib kelishi kerak. Bu demak natijani tezlashtiradi, resurslar samaradorligini oshiradi, aktivlar joylashuv va holatini kuzatishga imkon beradi, xohlagan paytda kuzatishga imkon beradi. Keyingisi moliyalashtirish manbalari bo'yicha tahliliy buxgalteriya hisobini olish. Moliyalashtirish manbalari, masalan, davlat budjetlari, grantlar bo'yicha alohida hisob hozirgi kunda yuritilmaydi. Ularga asosan asosiy alohida schyotlar berilishi kerak, alohida o'zi uchun maxsus schyotlar, analitik schyotlar berilishi kerak. Bu orqali demak biz hisobotni ko'radigan paytda ular alohida ko'zda ham turishi kerak. Qayerdan mablag' bo'ldi, qayerdan olindi. Natija mablag' oqshimlikdan natija olib boriladi. Tashkilotlar moliyaviy tizimni oshiradi. Xarajatlar manbasi maqsadga ishlatilishini monitoring qilish imkonini beradi. E'tiboringiz uchun rahmat. Rahmat.